Yüreğim sizi bölgen ekendi. Sonra töre oldu. Ya, ha. Ha, ma, ka, bana kim bana hayo kadar? Demek ki bilmeyse, Türkiye'de mi yürüdü yürüyor mesela? Aysen, biletin var mı şimdi? Ha, özüm şov aldım mı hazır? Özüm haydardım mı bütün? Ne için şeriyette haramdan kaytarladı, haram lukmadan kaytarladı? Ne demek ki? Haramdan yegen tanenin kalbi Xudodan qo'rqmaydigan bo'lib qoladi. Bu bir, ikkinchisi rashk yo'qolib qoladi. Tindoshlariga o'xshab qo'yam yurib. Hayajon deb kelib gapirishini xohlayman. Iltimoslardan. Yordam beringlar. Yarim yo'lda qolib ketmay. Musofir yurtda qaytarib. Sizlardan iltimos qilib so'rayman. Yordam ayamanglar. Ertadan boshdagi tomirlari qisib, qisilib qolgani sababli boshiga kuchli-kuchli nijonalar olar ekanmiz. Sizlardan iltimos qilaman, yordam beringlar. Qo'lingizdan kelguncha men katta yigit bo'lib Xudo xohlasa elimizga, yurtimizga munosib o'g'lon bo'lib voyaga yetib, uyam yordam beradi. Inshaalloh shu kunlarga yetkazsa. Rashk tuyg'usi sizu bizlarni oxiratga iymon bilan birga olib ketadigan tuyg'udan bittasi bo'lish kerak. U mingga chiqmaymizmi? Mingga. Rashk bo'lish kerak. Juftimizni, ahlimizni rashk qilishligimiz kerak. Agar shu rashk yo'qolsa, jannat hidini ham hidlamaymiz. 500 yillik masofadan keladigan jannat hidini ham hidlamaymiz. O'sha ahlimizni qizg'onmay bemalol ko'chaga tashlab qo'ysak, nomahramlardan saqlamasak, qizg'onmasak, jannat bizlarga harom bo'lib qoladi, birodarlar. Yashaysanmi desam, nima qilaman endi, bolalarim bor-ku, deyapti. Hali kuni biri kelibdi. Ayolim qo'shnim bilan zino qilib yurar ekan, shu hozir oshkor bo'ldi, ma'lum o'zi tan oldi, deyapti. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam begona uzoqdagi yashaydigan 10 ta ayolni zino qilgandan ko'ra qo'shni bilan zino qilishlikni gunoh og'ir deganlar. Chunki qo'shni qo'shniga har kuni ko'z tushadi. Har kuni ko'rib turadi mahallada, ko'cha-kuyda. Gunohi 10 ta begona ayolni zino qilgandan ko'ra og'irroq deganlar. Qo'shnim bilan zino qilib yurar ekan. U qo'shnimni turqi tarovatiga qarasaz odam qaraydigan holatda emas, deyapti. Lekin qaysi aql bilan shu bilan haligi jinsiy munosabatda bo'lib qana qilib mazza qildi? Mani aqlim yetmayapti. Endi nima qilmoqchisan desam, endi nima qilaman? Ikkita qizim bor-ku, agar hozir buni haydab yorsam, qizlarim ertaga kim bo'ladi, deyapti, qarang. U badbaxt ayol shu ishni qilayotganda shu er mulohaza qilgan fikrni qilmagan. Ertaga shu ishim oshkor bo'lib qolsa, qizlarimning holi nima kechadi, demagan. Taqdiri nima bo'ladi, o'ylab ko'rmagan, shuni qilgan harom ishni. Endi nima qilyapti desam, endi tavba tazarru qilyapti. Bor yo'qolsam bilan yashamayman desam, o'zimni o'ldiraman, o'zimni osaman, o'zimni yoqaman deman. Qo'rqayman endi o'zini o'ldirib yuborsa, tavba bu narsa men javobgar bo'lib qolmaydi. Men aytdim, qo'y ukam dedim, meni asabim buzma dedim, bor. Men senga yashayam deymi, yashamayam deymi men. Meni asabim buzma dedim, bor. Men senga yashayam deymi, yashamayam deymi men. Mendan bu to'g'ri, men senga yashay demayman hech qachon, bor yo'qoldim. Nima deysiz, mana shunda qarang, xiyonatni ko'rib bila turib bemalol. Xiyonat o'zi nimadan kelib chiqyapti? Mana hozir ko'pgina yigitlar Rossiyalarga ketib pul topaman deb ish qidirib, pul qidirib ketdi. Shular safarga ketishdan oldin mana imom domlalarimiz o'tiribdilar. Birortasi qoraka, men safarga ketyapman. Safar odoblarini, safar shartlarini menga ayting. Men qandoq qilsam mana shu safarim shar'iy safar bo'ladi, savob bo'ladigan safar bo'ladi deb so'raganmi birortasi? So'ramagan. So'ramagan. Bo'ldi, duo qiling, men ketyapman dedi safar. Bu pul ishlab kelib bir yaxshi mashina olaman, falon qilaman deb ketdi. Safar odobi, birodarlar, safarga ketayotgan inson har qandoq sharoitda Buxoriy ulamolarining fatvolari bilan joriy bo'lgan 4 ta shart bor. Bittasi inson 3 kun yoki 3 kundan oshiq safarga ketayotgan bo'lsa, ahli ayolini nafaqasiz tashlab ketmaslik shart qilingan. Safar muddati 4 oygacha.
4 oygacha safarda yurib, u davlat tomonidan komandirovka orqali ketganmi, malaka oshirishganmi yoki boshqa bir muhim bir vazifa bilanmi yoki tijoratmi pul topishmi 4 oy ichida qaytib kelib, oilasini barcha ehtiyojlarini qondirib, kam ko'slarni qilib, undan keyin safarga chiqsa, bu shar'iy safar hisoblanadi. Alloh rozi bo'ladigan safar bo'ladi. Hozir necha yil bo'lganlar bor ketib? 4 yil bo'lganlar bor. 5 yil bo'lganlar bor, 6 yil bo'lganlar bor. Bu yerda oila qolgan. To'g'rimi? Oila qolgan. Bechorani ayoli yo oilalik bo'lib, oilalik emas, yo beva bo'lib, beva emas. U eri safarga ketayotganda homilador qolgan, 2 oylik homilasi bor edi. Hozir o'sha homila dunyoga kelib 5 yashar bo'ldi. Dadasi kirib kelsa tanimaydi.